Alkenlarning kimyoviy xossalari. Ma'ruzachi Buxoro davlat universiteti Tabiiy fanlar fakulteti Organik va fiskaloid kimyo kafedrasi o'qituvchisi E'tibor Ahadovna Xudoyorova. Molekulasida bitta qo'shboq tutgan uglevodorodlarga alkenlar, etilen uglevodorodlar deyiladi. Bu uglevodorodlar CN-H2 umumiy formulaga ega. Etilen va uning gazsimon gomologlari xlor va brom bilan reaksiyaga kirishib, moysimon suyuqliklarni hosil qilganligi uchun bu uglevodorodlarga olefenlar, moy hosil qiluvchi gaz deb nom berilgan. Tarixiy nomenklaturaga ko'ra etilen uglevodorodlarining nomi tegishli to'yingan uglevodorodlar nomidagi an qo'shimchasini ilenga almashtirish bilan hosil qilinadi. Masalan, C2H4 etilen, C3H6 propilen, C4H8 butilen, faqat C5H10 amilen bundan mustasnodir. Aslida pentilen bo'lishi kerak. Ratsional nomenklaturaga ko'ra bu uglevodorodlar etilenning hossalalari deb qaraladi. Simmetrik dimetil etilen, non-simmetrik dimetil etilen, izopropiletilen, izobutil etilen. Sistematik nomenklaturaga binoan etilen uglevodorodlar alkenlar deyiladi va ularning nomi tegishli alkanning nomidagi an qo'shimchasini yenga almashtirish orqali hosil qilinadi. Qo'shboq tutgan zanjir asosiy zanjir deb olinadi va raqamlash qo'shboq zanjir chetiga yaqin tomondan boshlanadi. Zanjirdagi qo'shboqning holati qaysi atomdan so'ng boshlanishi raqam bilan birikma nomining oldiga yoziladi. Quyidagi formulaga e'tibor beramiz. Agar quyidagi formulani 3-penten deb nomlasak, biz xatolikka yo'l qo'ygan bo'lamiz. Agar penten 2 deb nomlasak, biz to'g'ri nomlagan bo'lamiz, chunki qo'shboq yaqin tomondan nomerlash boshlanadi. Bu formulaga e'tiboringizni qarating. 4 metil 2 geksen. Etilen uglevodorodlarining radikallari, alkenillarning nomlari yenil qo'shimchasiga ega. Zarur bo'lganda qo'shboqning o'rni raqam bilan ko'rsatiladi. Raqamlash erkin valentligi bor uglerod atomidan boshlanadi. Sistematik nomenklatura bo'yicha alkenil radikallar quyidagicha nomlanadi. Vinil yoki etenil, 1 propenil, 1 propenil, izopropenil yoki 1 metil etenil, allil yoki 2 propenil, 3 pentenil, allil yoki 2 propenil, izopropenil yoki 1 metil etenil. Radikallarda ham qo'shboq saqlagan zanjir asosiy hisoblanadi. 2 butil, 2 butenil. Izomeriyasi. Alkenlarda izomeriyaning 3 turi. Uglerod skeletining izomeriyasi, qo'shboqning holat izomeriyasi geometrik izomeriya uchraydi. Buni C4H8 butilen izomeri misolida ko'rib chiqamiz. Buten 1 yoki 1 buten, 2 buten, 2 metil propen. Formulalardan ko'rinib turibdiki, 1 buten, 2 butendan qo'shboqning zanjirdagi holati bilan 1 va 2 butenlar 2 metil propendan esa uglerod skeletining tuzilishi bilan farq qiladi. Uglerod qo'shbog'ining atrofida erkin aylanishning sodir bo'lmasligi natijasida AB, CAB tipidagi alkenlar ikki xil fazoviy izomer holatda uchraydi. O'rinbosarlar qo'shboq tekisligining bir tomonda joylashgan bo'lsa cis izomer, turli tomonlarda joylashgan bo'lsa trans izomer deyiladi. Bunday fazoviy izomeriya cis trans yoki geometrik izomeriya deb yuritiladi. Ushbu slaydda geometrik izomeriyani ko'rish mumkin.
Geometrik izomerlar fizikaviy va kimyoviy xossalari bilan bir-biridan farq qiladi. Odatda trans izomerlar tegishli cis izomerlarga nisbatan barqaror bo'ladi. Geometrik izomerlarni ayniqsa qo'shbog'ning uglerodlar bilan bog'langan 3 ta yoki 4 ta turli xil o'rinbosar bor vakillarini nomlashda EZ tizim ham ishlatiladi. Bu tizimga ko'ra oldin o'rinbosarlarning katta-kichikligi aniqlanadi. Qo'shbog' uglerod atomlari bilan bevosita bog'langan o'rinbosarlarning katta-kichikligi ularning elementlar davri sistemasidagi tartib raqami bilan aniqlanadi. Demak, alfa uglerod bilan bog'langan brom 35 tartib raqami, beta uglerod bilan bog'langan azot tartib raqami 7 kattadan katta hisoblanadi. Katta o'rinbosar pi bog' tekisligining bir tomonida joylashgan bo'lsa, Z nemischa zuzamen birga konfiguratsiya turli tomonlarda joylashgan bo'lsa, nemischa entgegen ro'parada qarshi tomonda konfiguratsiya deyiladi. Endi EZ tizimning qo'llanishiga misollar keltiramiz. Z 3 etil 2 geksen, 3 etil 2 geksen, E2 4 8 trimetil 4 nonen, Z2 4 8 trimetil 4 nonen. Alkenlarning olinish usullariga to'xtalamiz. Alkanlarni yuqori haroratda katalizator ishtirokida degidrogenlash yo'li bilan alkenlar olinadi. Bunda xrom uch oksidi, alyuminiy oksidi katalizatorligida qizdirish yo'li bilan yoki platina katalizatorligida qizdirish yo'li bilan degidrogenlash amalga oshiriladi. Bu reaksiya bilan sanoatda ko'p alkenlar etandan etilen, propandan propilen, normal butandan butenlar olishda ishlatiladi. Alkenlarni selektiv katalizatorlar ishtirokida qaytarish yo'li bilan cis alkenlar olinadi. Bunda katalizator ishtirokida palladiy barisulfat xinolin 0,20 gradusda olib boriladi. Alkenlarni selektiv katalizatorlar ishtirokida qaytarish, ya'ni natriy suyuq ammiak ishtirokida -33 gradusda reaksiya olib borilganda alkenlardan trans alkenlar hosil qilinadi. Spirtlarni katalizatorlar konsentrlangan sulfat kislota, konsentrlangan ortofosfat kislota yoki alyuminiy oksidi ishtirokida degidratlash reaksiyalari misolida ko'rib chiqamiz. Laboratoriyada etilen etil spirtini konsentrlangan sulfat kislota ishtirokida degidratlab olinadi. Bunda reaksiya 170 gradusgacha qizdirish yo'li bilan olib boriladi. Galogen alkanlarni degidrogalogenlash yo'li bilan alkenlar olinadi. Galogen alkanlar kaliy gidroksidi, natriy gidroksidining spirtdagi eritmasi bilan qizdirilganda vodorod galogenit ajratib alkenlar hosil bo'ladi. Galogen alkanlarni termik usulda ham degidrogalogenlash mumkin. Digalogen alkanlarni degalogenlash. Qo'shni uglerod atomlariga ikkita galogen atomini tutgan, ya'ni vitsinal digalogen alkanlarni maydalangan rux yoki magniy kukuni bilan qizdirilganda alkenlar hosil bo'ladi. Tetraalkil ammoniy gidroksidini 150 gradusgacha qizdirish yo'li bilan alkenlar olinadi. Goffman reaksiyasi.
Fizikaviy xossalari tuzilishi va spektral tavsifi. Alkenlar gomologik qatorining dastlabki 3 ta a'zosi: etilen, propilen, buten. Odatdagi sharoitda gaz, uglerod atomlari soni 5 dan 17 gacha bo'lganlari suyuqlik, undan yuqori a'zolari esa qattiq moddalardir. Alkenlar suvda erimaydi, benzol, efir, xloroform, ligroin singari erituvchilarda yaxshi eriydi. Quyidagi jadvalda alkenlarning fizikaviy konstantalari keltirilgan. Ultrabinafsha spektrlarga alkanlarga xos yutilish maksimumlari 165-200 nanometrda qayd etiladi. Infraqizil spektrlarda uglerod qo'shbog'ining valent tebranishlari 1680-1640 cm-1, mono almashingan alkenlar uchun 1640 cm-1, di almashingan trans alkenlar 3 va 4 almashingan alkenlar uchun 1670 cm-1, di almashingan cis alkenlar uchun 1650 cm-1, qo'shbog' tutgan uglerod vodorod valent tebranishlari 3000-3100 cm-1 sohalarda kuzatiladi. PMR spektrlarida uglerod vodorod protonning signallari delta 4,5-6 million hissa maydonda rezonanslashadi. Alkenlarning kimyoviy xossalari. Alkenlar uchun birikish, oksidlanish, oligomerlanish, polimerlanish, o'rin olish va boshqa reaksiyalar xos. Birikish reaksiyalari. Alkenlarni gidrogenlash. Alkenlarga vodorodning birikishidan alkanlar hosil bo'ladi. Gidrogalogenlash reaksiyasi tezligi, katalizatorning faolligi, reaksiya sharoiti alkenning tuzilishiga bog'liq. Reaksiya platina palladiy katalizatorligida, xona haroratida, nikel ishtirokida esa 5-10 atmosfera bosim va 50-100 gradus qizdirish bilan olinadi. Gidrogenlash egzotermik reaksiyadir. Gidrogenlanish jarayonida pi bog'ini uzish uchun 251 kJ mol, vodorod bog'ini uzish uchun 436 kJ mol, jami 251 plus 436 687 kJ mol energiya yutilgani holda ikkita uglerod vodorod bog'ining hosil bo'lishiga 812 kJ mol energiya chiqadi. Natijada bir molekula alkan hosil bo'lish jarayonida qo'shimcha miqdorda 125 kJ mol energiya ajraladi. 1 mol to'yinmagan birikmani gidrogenlashga ajralib chiqqan issiqlik miqdori gidrogenlash issiqligi deyiladi. Alkanlarning gidrogenlanish issiqligi birikmadagi qo'shbog' uchun taxminan 125 kJ molga teng. Masalan, etenning gidrogenlanish issiqligi 137 kJ molga, izobutenniki esa 119 kJ molga teng. Alkenlarni heterogen katalitik gidrogenlashda katalizator sifatida metallar, platina, palladiy, reniy, nikelli ishlatiladi. Organik birikmalarni metallar ishtirokida gidrogenlash reaksiyalarini o'rgangani uchun Sabate 1912-yilda Nobel mukofotiga sazovor bo'lgan edi. Alkenlarni gidrogenlash metal katalizatorning qattiq yuzasida kechadi. Heterogen kataliz metal katalizatorlar vodorodni adsorpsiyalash va alkenlar bilan koordinatsion bog'lar hosil qilish qobiliyatiga ega. Katalizator yuzasidagi dastlab alkenning pi bog'i uziladi, so'ngra vodorod molekulasi bilan reaksiyaga kirishadi. Katalizator yuzasida stereospesifik reaksiya bo'lib, vodorodning alkenlarga sin birikishi amalga oshadi. Alkenlarni gomogen katalitik gidrogenlash eritmada o'tkaziladi. Gomogen kataliz bu gidrogenlashda eng ko'p ishlatiladigan katalizatorlardan biri benzolga eritilgan cis rodiy xlorid Wilkinson katalizatoridir. Gomogen gidrogenlashda ham sin birikish vodorodning ikkala atomi ham qo'shbog'ga aylangan alken molekulasining faqat bir tomoniga birikadi. Gomogen gidrogenlanish
bir qator afzalliklarga ega. Elektrofil birikish reaksiyalari. Alkenlar qo'sh bog'iga elektrofil birikish reaksiyalari ko'pincha pi kompleksining hosil bo'lish bosqichidan boshlanadi. Bunda alken molekulasi pi donor hisoblanadi. Qutblangan reagentning alken qo'sh bog'iga birikishi ADE mexanizm bo'yicha bo'ladi. Elektrofilning qo'sh bog'iga birikishidan pi kompleks hosil bo'ladi. Sekin boradigan va reaksiya tezligi belgilaydigan bosqichda pi kompleks reaksion qobiliyati karb kation sigma kompleksga aylanadi. Karb kation nukleofil reagentni tez biriktirish hisobiga barqarorlashadi. Alkenlarni galogenlash. Ftor hatto past haroratda ham alkenlar bilan reaksiyada juda shiddatli kirishadi va ularni destruksiyaga uchratadi. Alkenlarga yodning birikishi ko'p hollarda qayta reaksiya bo'lib, uning muvozanatini dastlabki reagentlar tomon siljitadi. Alkenlarni inert erituvchilar, daxlorlash va bromlash reaksiyalari yuqori unum bilan boradi. Alkenlarni galogenlash, masalan, bromlash, elektrofil birikish mexanizmi bo'yicha 3 bosqichda boradi. Reaksiyaning birinchi bosqichida alkenning pi elektron bulut ta'sirida brom molekulasi qutblanadi. Qutblangan brom molekulasi o'zining musbat qutbi bilan pi bog'iga elektrofil hujum qiladi va beqaror pi kompleks hosil bo'ladi. Zaryad ko'chgan kompleks hosil bo'ladi. Ikkinchi bosqichda brom anioni ajralib, pi kompleks halqalari bromoniy ioniga qayta guruhlanadi. 3 bosqichda brom anioni bromoniy ioniga nukleofil hujum qiladi va natijada 3 a'zoli halqa ochilib, vitsinal dibrom alkan hosil bo'ladi. Bromoniy ioniga bromlanish reaksiyasiga kirishgan alkenning bir tomoni musbat zaryadli brom atomi bilan ekranlanganligi sababli bromid ion unga faqat qarama-qarshi tomonga hujum qiladi va anti-birikish mahsuloti vitsinal dibrom alkan hosil bo'ladi. Demak, anti-birikishda reagentning fragmentlari alken molekulasi tekisligining qarama-qarshi tomoniga birikadi. Alkenlarga vodorod galogenitning birikishi. Alkenlarga vodorod galogenitning birikishidan galogen alkanlar hosil bo'ladi. Alkenlar, masalan, etilenni gidrobromlash 3 bosqichda quyidagi mexanizm bo'yicha boradi. Birinchi bosqich pi kompleks hosil bo'ladi. Sekin boradigan reaksiya tezligini belgilovchi ikkinchi bosqichda pi kompleks etil kation va bromid ioniga parchalanadi. Tez boradigan 3-bosqichda bromid ion nukleofilning etil kationiga birikishidan brom etan hosil bo'ladi. Vodorod galogenitlarning qo'sh bog' bilan reaksiyasiga kirishishi qobiliyati ushbu qatorda quyidagicha kuchsizlanib boradi. Nosimmetrik alkanlarni gidrogenlash reaksiyalari yuqori regioselektivlikka ega bo'lib, reaksiya sharoitiga qarab ikki yo'nalish bo'yicha borishi mumkin. Markovnik qoidasiga binoan bo'lganda, vodorod galogenitning vodorod atomi alkenning qo'sh bog' bilan bog'langan vodorodga boy uglerod atomiga, galogen esa vodorodi kam uglerod atomiga birikadi. Nosimmetrik alkenlarda vodorod bromidning birikishi peroksidlar ishtirokida Markovnik qoidasiga qarshi boradi. Bu reaksiya quyidagi mexanizm bilan boradi. Nosimmetrik alkanlarga vodorod bromidning birikishi erkin radikal mexanizm bo'yicha Xarashning peroksid effekti ham deb ataladi. Bu effekt faqat vodorod bromidning nosimmetrik alkanlarda birikishida kuzatiladi. Vodorod, yodid, suv, sulfat kislota va qisman ashqilonning alkenlarga Markovnik qoidasi bo'yicha birikishida peroksidlar ta'sir qilmaydi. Nosimmetrik alkenlar molekulasida elektron akseptor atomlar guruhi bo'lganda ham vodorod galogenitlarning birikishi Markovnik qoidasiga qarshi boradi. Sulfat kislotaning birikishi. Sulfat kislota alkenlarga oson birikib, alken sulfat kislotalarini hosil qiladi. Reaksiyani amalga oshirish uchun gasimon alkenlar sulfat kislotaga yuboriladi, suyuq alkenlar esa kislota bilan chayqatiladi.
Hosil bo'lgan alkil sulfat kislotalarini sof holda ajratib olish qiyin. Ular suv bilan ta'sirlashib, spirt va sulfat kislotaga parchalanadi. Nosimetrik alkanlarga sulfat kislotaning birikishi ham ikki bosqichda Markovning qoidasiga muvofiq elektrofil birikish mexanizmi bo'yicha boradi. Suvning birikishi, gidratlanish. Alkenlarda kislotalar ishtirokida suvning birikishidan spirtlar hosil bo'ladi. Etilen va propilenni gidratlash etil va izopropil spirtlar olishning muhim sanoat usuli hisoblanadi. Katalizator sifatida ortofosfat kislota kremniy 4 oksidi ishlatiladi. 300 gradus temperaturada 70 atmosfera bosimda reaksiya olib borilganda 95% unum kuzatiladi. Suyultirilgan madan kislotalar bilan alkenlar, masalan, propilenni gidratlash ADE mexanizm bilan 3 bosqichda boradi. Birinchi bosqichda hosil bo'ladigan oraliq 2 propil kation, ikkinchi bosqichda 1 molekula suvni biriktirib 2 propil gidroksoniy ioniga aylanadi. Uchinchi bosqichda alkooksoniy ioni suvning ikkinchi molekulasiga ta'sirlashib, deprotonlanib 2 propanolni hosil qiladi. Alkenlarni gidratlash reaksiyasiga kirish qobiliyati uglerod zanjirining uzayishi va qo'shbog' bilan boradigan alkil guruhining sonining oshishi bilan kuchayib boradi. Masalan, ba'zi alkenlarning gidratlanishi nisbiy tezligi quyidagicha. Gipogalogenit kislotalarning birikishi. Alkenlarga xlorli yoki bromli suv ta'sirida xlor yoki bromgidrinlar hosil bo'ladi. Bu reaksiyani alkenlarga gipoxlorid kislotaning birikishi ham deb qarash mumkin. Chunki xlorning suvdagi eritmasida xlorid va gipoxlorid kislotalar hosil bo'ladi. Reaksiya AE mexanizm bo'yicha 4 bosqichda boradi. Birinchi bosqichda propilen va xlordan hosil bo'ladigan pi kompleks reaksiya tezligini belgilaydigan ikkinchi bosqichda xlor minus ionini yo'qotib karb kationga aylanadi. Uchinchi bosqichda bu karb kation suv bilan ta'sirlashib alkiloksoniy ion hosil qiladi. To'rtinchi bosqichda bu ionning deprotonlanishidan 1 xlor 2 propanol hosil bo'ladi. Alkenlarni alkillash reaksiyalari. Alkanlarni alkenlar bilan katalitik alkillash reaksiyalari orqali oktan soni yuqori bo'lgan motor yonilg'isi sintez qilinadi. Alkillash reaksiyalari katalizatorlar sulfat kislota, borftor 3, alyuminiy xlor 3, alyuminiy brom 3, H-ftor ishtirokida olib boriladi. Metal komplekslarini hosil qilish. Alkenlar bo'sh orbitallarga ega bo'lgan metallar bilan pi komplekslarni hosil qiladi. Bunday komplekslarning hosil bo'lishida alken molekulasi elektron donor metalik ioni esa akseptor sifatida reaksiyaga kirishadi. Gidroborlash reaksiyalari. Alkenlar xona haroratida diboran bilan reaksiyaga kirishib, alkil boranlarni hosil qiladi. Bu reaksiyalar oddiy va qulay bo'lib, yuqori unum bilan amalga oshadi. Diboranning dimeridir. Diboran bor H3 ning dimeridir. Oksidlanish reaksiyalari. Alkenlar oson oksidlanadi. Oksidlanishning yo'nalishi va hosil bo'ladigan mahsulotlarning xarakteri, alkenning tuzilishi, oksidlovchining tabiati va bu reaksiya sharoitiga bog'liq bo'ladi. Gidroksillash. Alkenlar ishqoriy muhitda kalipermanganatning suyultirilgan eritmalari bilan oksidlanganda 1,2 diollar, glikokollar hosil bo'ladi. Bu reaksiya uglerod qo'shbog'ini aniqlash uchun sifat reaksiya bo'lib, stereoselektiv ikkita OH guruhining sin birikishi bilan kechadi. Epoksidlash. Alkenlar peroksibenzoy kislota va boshqa peroksid kislotalar bilan oksidlanganda epoksidlarni hosil qiladi. Etilen sanoatda 250 gradusda tarkibida kumush tutgan katalizator ishtirokida havo kislorod bilan oksidlanib, etilen oksidini hosil qiladi. Palladiy tuzlari ishtirokida oksidlash. Alkenlar palladiy tuzlari ishtirokida suv bilan reaksiyaga kirishib, aldegid yoki keton va palladiyni hosil qiladi.
Palladiy xlorid etilen bilan qo'shbog' faollashgan pi kompleksini hosil qiladi. Pi kompleks suvni biriktirib, palladiy organik birikmaga aylanadi. Undan esa sirka aldegidi va palladiy hosil bo'ladi. Suvli eritmada etilen, palladiy va mis tuzlari ishtirokida kislorod bilan oksidlanadi. Alkenlar qo'shbog'ining uzilishi bilan boradigan oksidlanish reaksiyalari. Alkenlar uglerod qo'shbog'ining uzilishi bilan boradigan oksidlanish reaksiyalari kuchli oksidlovchilar ishtirokida olib boriladi. Reaksiya natijasida alkenlarning uglerod qo'shbog'i uzilib, aldegidlar, ketonlar, karbon kislotalar va karbonat angidrid hosil bo'ladi. Olingan mahsulotlarga qarab oksidlangan alkenlarning tuzilishi haqida xulosa chiqarish mumkin. Ozonoliz. Ozonlash alkenlar molekulasidagi qo'shbog'ning holatini aniqlashda va preparativ sintezlarda keng qo'llaniladi. Ozonoliz ikki bosqichda boradi. Birinchi bosqichda 5-10% ozon bilan kislorod aralashmasi past haroratda alkenning inert erituvchilar eritmasiga yuboriladi. Bu reaksiya natijasida qo'shbog'ga bir uch dipolyar siklobirikish hisobiga molozonid hosil bo'ladi. Molozonid beqaror bo'lib, hatto past haroratda ham ozonidga qayta guruhlanadi. Ikkinchi bosqichda ozonidning rux kukuni bilan sirka kislotaning suvdagi 50% eritmasiga parchalanishidan aldegid va ketonlar reaksiya jarayonida ozonid suv ta'sirida ajraladigan vodorod peroksidi ishtirokida parchalanib, karbon kislotalar va ketonlar hosil qiladi. Oligomerlanish va polimerlanish reaksiyalari. Polimerlanish ko'p sonli monomer molekulalarning o'zaro kimyoviy birikib, yuqori molekulali modda polimer zanjirini hosil qilish jarayonidir. Alkenlarda etan, propen va butenlar monomerlar sifatida keng ishlatiladi. Ularning polimerlanish reaksiyalari bosqichli va zanjirli bo'ladi. Zanjirli polimerlanish radikal va ionli polimerlanishga, ionli polimerlanish esa o'z navbatida kationli va anionli polimerlanishga bo'linadi. Butlerov izobutilenni sulfat kislota ishtirokida dimerlanish va trimerlanishini o'rganish natijasida alkenlarning polimerlanish reaksiyalariga oson kirishini aniqlagan. Izobutilenning dimerlanishdan hosil bo'ladigan to'yinmagan mahsulotlarni katalitik gidrogenlab sanoatda izokdan olinadi. Bosqichli polimerlanishda monomer molekulalarning o'zaro birikishi natijasida zanjirning o'sishi asta-sekin davom etadi. Bunday reaksiyani istalgan vaqtda to'xtatish va hosil bo'lgan dimer, trimer va tetramer kabi oraliq birikmalarni ajratib olish mumkin. Bosqichli polimerlanish usuli bilan olingan oligomerlar va polimerlarning o'rtacha molekulyar massalarining qiymati zanjirsimon polimerlanish usuli bilan olingan polimerlarning o'rtacha molekulyar massalaridan ancha kichik bo'ladi. Molekulyar massasi katta bo'lgan polialkenlar sanoat miqyosida erkin radikal mexanizm bo'yicha boradigan zanjirli polimerlanish usuli bilan olinadi. Alkenlarning radikal polimerlanishi initiatorlar, yuqori harorat, alfa, beta, gamma nurlar ta'sirida boshlanadi va quyidagi sxema bo'yicha 3 bosqichda boradi. Birinchi bosqich zanjirning initiatorlash. Ikkinchi bosqich zanjirning o'sish bosqichi. Uchinchi bosqich zanjirning uzilish bosqichi. Telomerlanish. Polimer makromolekulasining ikki tomonga birikib zanjir o'sishini to'xtatadigan to'yingan poligalogenli birikmalar telogenlar deyiladi. Telogen molekulasi shartli ravishda AB bilan belgilab, telomerlanish reaksiyasining umumiy sxemasi quyidagicha tasvirlanadi. Etilenni 90-100 gradusda va 100-150 atmosfera bosimida benzoil peroksidi va tetraxlor metan ishtirokida telomerlanishini quyidagicha amalga oshirish mumkin. Zanjirning o'sish bosqichi, zanjirning uzilish bosqichi ko'rishimiz mumkin. Demak, telomerlanish reaksiyalarida to'yingan birikma telogen ikki qismga parchalanadi va bu qismlar hosil bo'ladigan oligomer molekulasining ikki uchiga birikadi. Boshqa alkenlarning telomerlanishi ham bosim ostida qizdirish yo'li bilan
olib boriladi. Hosil bo'ladigan telomerlar aralashmasining tarkibi alkenning reaksiyaga kirish qobiliyatiga, radikalning faolligiga, reagentlarning nisbati va reaksiya sharoitiga bog'liq. Telomerlanishda monomerlar sifatida birinchi navbatda etilen va alfa alkenlar, telogenlar sifatida esa C-xlor 4, CH-xlor 3, C3 tetraxlor metan ishlatiladi. Telomerlanish katta amaliy ahamiyatga ega, uning yordamida boshqa usullar bilan olinishi qiyin bo'lgan turli yuqori bifunksional birikmalar, glikollar, dikarbon kislotalar, aminokislotalar, gidroksokislotalarni oddiy xomashyolardan osonlik bilan sintez qilish mumkin. O'rin olish reaksiyalari 400 gradusdan yuqori haroratda alkenlar galogenitlar bilan radikallar o'rin olish reaksiyalariga kirishadi. Masalan, xlor propilen aralashmasidan 82% unum bilan allil xlorid hosil bo'ladi. Bu reaksiya mezomer effekt tufayli yuqori barqarorlikka ega va allil radikalning hosil bo'lishi bilan zanjirli radikal o'rin olish mexanizmida boradi. 400 gradusdan yuqori haroratda xlor molekulasi gomolizga uchraydi va radikallar hosil bo'ladi. Izomerlanish reaksiyalari alkenlar katalizatorlar ruxlorid, alyuminiy oksidi, alyuminiy xlorid ishtirokida qizdirilganda uglerod zanjiridagi qo'sh bog' ba'zan alkil guruhi siljiydi va ularning izomerlari hosil bo'ladi. Muhim vakillari. Muhim vakillari etilen rangsiz, kuchsiz, hidli, suvda kam eriydigan gaz. U organik sintezning turli mahsulotlarini olishda muhim va arzon xomashyodir. Uning ko'p miqdori polietilen, etilen oksid va etil spirt olishda sarflanadi. Etilen sanoatda neftning kreking gazlari 17-20 gradusgacha bo'ladigandan olinadi. Atsetilenni selektiv gidrogenlab etilen olish usuli ham ishlab chiqilgan. Propilen kuchsiz hidli rangsiz gaz bo'lib, ahamiyati jihatdan alkenlar orasida etilendan keyinda turadi. Sanoatda neftning kreking gazlari 5-8% dan olinadi. Toza propilen propanni degidrogenlash bilan sintez qilinadi. Organik sintezda bir qator muhim mahsulotlar olishda xomashyo sifatida ishlatiladi. Butenlar neftning qayta ishlash mahsulotlarini kreking qilish jarayonida hosil bo'ladi. Butenlar kuchsiz hidli rangsiz gazlardir. Buten 1 va buten 2 asosan bir uch butadieni, shuningdek butil spirti, butandionlarni olishda ishlatiladi. Izobutilendan poliizobutilen, izopren va izooktan olinadi. E'tiboringiz uchun rahmat.